dasturchiga blutli texnologiyalar nega kerak bu savolga javob berishdan oldin Cloud texnologiyalar ya'ni blutli texnologiyalar qaysi dasturchilarga kerak degan savolga javob topa olsak hop fronten dasturchilarga Cloud texnologiyalar deyarli kerak emas ya'ni fronte dasturchilar asosan ui qismi bilan ishlaganligi uchun ya'ni client qismi bilan ishlaganligi uchun ularga Cloud texnologiyalar kerak emas Xo'p, ikkinchisi mobile developerlar mobile developerlarga ham Əm, cloud texnologiyalar kerak emas chunki ular kodni hech qanday kloud texnologiyalarda rang qilmaydi balkim har bir yuzerni o'zini telefonida ran bo'ladi ho'p keyingisi bekend dasturchilarga beend dasturchilarga cloud texnologiyalar kerak va nega kerakligini ham sanab o'taman va Bə to'rtinchisi bu shunchaki hazilomiz cloud injenerlarga ya'ni cloud developerlarga cloud texnologiyalar kerak biz bu videoda asosan backend dasturchilarga cloud texnologiyalar nega kerak mavzusida gaplashamiz Xo'p, mana bulutli texnolo texnologiyalar dasturchilarga nega kerak Xo'p, birinchisi yozgan dasturi o'zini server muhitida qanday tutishini test tüşün, tüşün, qilish uchun ya'ni ishlatgan kompaniyangiz kattaroq kompaniya bo'lsa ham ya'ni siz server side bilan ishlamaysiz lekin o'zingiz uchun Uh, ya'ni o'zingiz kodingiz serverda qanday his qilishni bilish uchun cloud texnologiyalarini bilish muhim hop ikkinchisi dasturni dasturini o'zi devops developerlarning yordamisiz serverga qo'ya olish uchun ya'ni o'ziz bir dastur yozdingiz balkim bir zakazga yozgandirsiz uning uchun alohida devops developerni ishga olish sizga albatta qimmatga tushadi shunda o'ziz uh, serverga qo'yish bilsangiz o'sha dasturingizni o'ziz qo'ya olasiz hop uchinchisi ishlayotgan kompaniyasida ish jarayonini tezlashtirish va osonlashtirish uchun hop masalan siz bir dastur yozdingiz siz uni mobil developerlarga e, yoki frontn developerlarga e ip chiqazib berdingiz ipni e ishlash ishlatish iş, iş, uchun u bironta serverda ishlab turishi kerak yoki sizni kompyuteringizni server qilishi kerak uning uchun e, fronten yoki mobile developer bilan siz bir wi fi ga ulangan bo'lishingiz kerak netorkiniz bir bo'lishi kerak umumiy bo'lishi kerak ya'ni va bu ancha ishni sekinlashtiradi qiyinlashtiradi siz yo'q bo'lsangiz ular ishlaolmaydi agar yoki bo'lmasa siz kodingizni ularga berishingiz kerak ularning kompyuterida kodni rang qilish kerak uni uchun esa ularga sizni kompyuteringizda mavjud bo'lgan texnologiyalar ulardan bo'lishi kerak va kodga qandaydir o'zgartirish kiritganingizda ularga ham berishingiz kerak o'zgartirishni va bu ish jarayonini <laughs> ancha sekinlashtiradi va qiyinlashtiradi jarayonni <laughs> undan ko'ra <laughs> siz serverga deploy qilasiz shunchaki server ips ipsini berib qo'ysangiz development jarayonida o'sha serverdan olib ishlataveradi va bu ish jarayonini ancha sekinlash tezlashtiradi va qulaylashtiradi ho'p to'rtinchisi bu yerga yozmaganman o'zim qo'shib ketaman bu svingizga ham albatta ancha plus bo'ladi ayniqsa agar junior strong yoki middlega yaqinlashgan dasturchi bo'lsangiz kloud texnologiyalarni bilish sizga ancha boshqa dasturchilardan ajralib turishga yordam beradi xo'sh bu video uchun yetarli keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'lasiz